Eski traventin bo'lgan, juda ham chiroyli fasonda urib berganlar. Diol yaltirashlariga bitta alohida baho berib qo'yinglar. Rombik va полоса fasonida bo'lgan. Hozir bu summani eshitsalaringiz agar, barchalaringiz уже fasad qismlaringizda жидкий traventin qilgilaringiz keladi. Mana shu obyektimizni kattaligi 100 kvadrat ekan. 100 kvadratlik obyekt, mana ko'rib turayotganlaringizdek, juda ham chiroyli chiqqan fasad qismi 850 dollarga bitgan. Aziz do'stlar, juda ham zo'r summami? 850 dollarga sizlar ham fasad qismingizni mana shu chiroyli holatda жидкий traventin qilgan bo'lasizmi? Usta haqi, material, hamma narsasi ichida 850 dollarga bitgan. Bitta baho berib qo'yinglar. Juda ham zo'r summaga bitgan, aziz do'stlar, bu fasad qismimiz. Hozir endi ikkinchi fasonni ham sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Darvozaxona qismimiz общий kattaligi 100 kvadrat ekan, 100 kvadratlik obyekt 1000 dollarga bitgan. Mana shu darvozaxona qismimiz 1 kvadrat metr 10 dollardan bo'lgan. Devor yaltirashlariga bitta alohida baho berib qo'yinglar. Juda ham chiroyli chiqqan. Bu карта мира fasonida ekan. Telefon qilinglar. Mana shu summada 12 ta viloyat bo'yicha bemalol chiroyli holatda bitkazib beradilar. Mana darvozaxona qismiga bitta baho bersalaringiz bo'ladi. Kattagina mana shu ichkarisi 1000 dollarga remont bo'lgan. 1850 dollarga tashqari, ichkari qismi полностью remont bo'lgan. Tezda telefon qilamiz. Aziz do'stlar, sizlarning ham hovlaringizni o'sha chiroyli holatda bitkazib beradilar. Qaysi fason sizlarga yoqdi? Albatta kommentariyada yozib qoldiringlar. Bu fason ham juda ham zo'r. 8,5 dollardan bo'lgan, yana savdosi bor.